onunki hemen aldı da o azını kötüredigen hatun. Gerek yemez. Çün değil mi? Kaç yorum ben. Bemarı ahvalı kanı kargı. Bala oku yor alıp koyun. Kumdan yendi çıkvalı. Özden keçini kara. Cinayet kudru bölümünden Kapitan Azamov. Siz biz bilen içki işler bölümü gibi arşiz gete uğruk eledi. Hozirgi vaziyatda sizni juda yaxshi tushunib turibman. Lekin biroz o'zingizni bosib olishingiz kerak. Asabiylik sizga hech qanday yordam bermaydi, aka. Agar aybingiz yo'q bo'lsa, o'zingizni tinch, bemalol, xotirjam tutganingiz yaxshi. Aka, iloji boricha yaxshi tomonga hal qilishga harakat qilamiz. Menga taqdim etgan hujjatlaringiz bilan to'liq tanishib chiqishim kerak. İlacı bulsa iş çayıya hem uçuşumuz gerek. Elbette, boramız. Polat eke, siz hatır almayın. Ayıpsizliginizle elbette ispatlayımız. Anlaşılma uçuluk her cayda buladı. Tergo vaxtı da, artıkça hissiyatlarga berilmezdik ki hareket kılın eke. Uzizini hatırcam kıs kılın. Akhir, Aybek, 3 saatten beri kütüyem ben. Bu turmanı o'zingiz ham yaxshi bilasan. Bu tabiiy holat. Bunda ishlar ko'rib chiqilayotgan paytda obdon kuttirishadi. O'zi IBS tomon bo'lgach har qanday shartga ko'nib ketaverasiz aka. Bu aslida eskirgan uslub, lekin hozirgi kunda bundan ko'p tergovchilar foydalanishadi. Jinoyatga gumon qilinganlar chaqirilib, eshik oldida soatlab kutishadi. Gumondor kutaverganidan, o'ylayverganidan, adoyi tamom bo'lib, aybi yo'q bo'lsa ham, bo'yniga qanday olganini ham bilmay qoladi. Bo'yniga oladi, qo'yadi. Agar chindan aybdor bo'lmasangiz, shu vaziyatda bo'lgan har qanday holatda ham, bu holatga bosiqlik bilan yondashishingiz menga katta yordam beradi. Yaxshi. Rahmat Oybek. Sen aytganlaringga hammasiga almaqlama. Alo. Eshitaman. Jamshid bormisan? Rustam, senmisan? Bormisan o'rtoq? Tanidingmi? Sen bizni unutib qo'yding deb o'ylayman. Vahima qilmasang-chi? İşlerim çıkıp kaldı. Bizde tanışların bari da gel, isimde bulsun. İsimde? Ne mi? Bir an iş gel çıkıp kaldı mı? Sana yoğup gitgenin münasebeti bulan. İşlerimiz tuhtat durdu bana. Ha, bopti. Hazgineden keyin boşayma. Katta görüşemiz. Sanki hayır makul bulsa, bu şehirde kurşamız. Bopti. Unda eski joyga boraman. Mayli, intizorlayib kutamiz. Xo'p. Charos. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerda nima qilyapsiz? Dadangni oldiga keluvdim. Ah, iş bilen. Dadam o'zi qayerda ekan? Telefon qilsam ko'tarmayaptilar. Kel, bir pas o'tiraylik. Bu yerda turmas. Tinchlikmi o'zi? Kel. Kel o'tirchi. Qaravoning. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshimisan? Rahmat. Nima buyurtma qilasiz? Men bilan ovqatlanaman deb och qopsiz-da. Gapirma. Qorning och qolsa ovqat yeging keladi. Biror
biror narsa tanlagunimizcha ichishga biror nima olib kelsang yaxshi bo'lardi. Xo'p bo'ladi. Masalan nima? Menga kofe. Menga ham. Kofeni yomon ko'rarkan, hech qachon ichmas ekan deb o'ylamang. Mana esa aksincha. Kofe desa o'zimni tomdan tashlayman. Kofeni o'zimga yaqin olmaslik uchun seni o'rganishim kerak ekan. Bu dunyoda hech nima abadiy emas. Faruq aka, Faruq aka. Nimani o'ylab qoldingiz? Hech narsa. Hozir. O'zim shunday. Faruq aka, dadamni qayerdaligini aytmadingiz? Biroz oldin zarur ish bilan chiqib ketdilar. Biroz ish cho'zilsa kerak. Marhamat. Osh bo'lsin. Rahmat. Yana biror narsa kerakmi? Keyinroq aytamiz. Xo'p bo'ladi. Osh bo'lsin. Biror joyga olib boring. Boramiz, boramiz. Ovqatimizni yeb olaylik. Assalomu alaykum, detektiv xonim, hormang endi. Assalomu alaykum, salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha, tinchlikmi, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Menda muhim ma'lumotlar bor. Qanaqa ma'lumot? Marhuma Go'zal Shodiyevaga tegishli barcha ijtimoiy tarmoqlardagi akkauntlar kalitini qo'lga kiritdik. Vay, buncha zo'r. Siz bilan bo'lishgani keldim buni. Juda ham yaxshi o'ylabsiz. Men-ku sizni o'ylayman-a. Lekin siz hech meni o'ylamaysiz. Sizga gap topish oson emas. Yo'g'i. Agar shu zaylda ketadigan bo'lsangiz, 3-4 yildan keyin mendan o'tib ketasiz. Voy, qani ishga o'taylik. Ana, aytmadimmi? Keling. Keling, yaxshisi shu yozishmalarni alohida ko'raylik. O'shanda ikkalamiz ham noqulay ahvolga tushmagan bo'lardik. Yaxshi fikr. Telefoningiz oling. Men sizga akkauntlarni ochib beraman. Keyin ikkalamiz batafsil muhokama qilamiz. Tushunarli. Bering. Mana. Xo'sh. Mana. Faruq aka, dadam qayerga chiqsalar ham qo'llaridan telefonni qo'ymasdilar. Mana telefonlariga ham tushib bo'lmayapti. Oldilariga o'taylik. Sen ham vahima qilishni boshlayapsanmi? Xavotir olaman-da, mani dadam. Xavotir olishga mani haqqim bor. Kel, yana tortishmaylik, iltimos. Man nima dedim? Ortiqcha vahima qilma deyapman senga. Darrov gapni boshqacha tushunma. Yaxshi, hozir seni uyiga tashlab qo'yib, o'zim dadangning oldiga boraman. Bo'ladimi? Men ham borishni istayman. Nima qilasan, bor? Borishning hech qanday mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Tushun axir. Uydagilaringga ham ortiqcha gap gapirib o'tirma. Lekin men senga o'zim xabar beraman. Lekin pekin qilmagin. Xo'p, deyishni o'rgansang-chi. Xo'p. Bu boshqa gap.
Sen hazır maşinaga chiqib turgin, men hazır ortingdan yetib olaman. Qo'ysingizchi, Farruh aka. Hazır ortingdan yetib olaman dedim-ku senga. Ho. Jamshid, qalaysan o'rtoq? Hep bormisan o'rtoq? Sollaring yaxshimi? Sollaring yaxshimi? Ha. Azgincha ishlarim bor edi. Chetga chiqib keldim. Mana keldim yana. Ha, yaxshi. Xolasin, ketasan, xolasin, kelasan. O'zi bu shunaqa. Bir bor, bir yo'q. Bunaqa qichima gapingni menga gapirma. Tushundingmi? Kamroq gapirsang, o'zing uchun yaxshi qilgan bo'lasan. Ey Jamshid, qo'ysin-chi, bilasan-u buni. Tushundingmi? Ha. Dadamizni kayfiyatlari buzuq-ku. Odam degan ota bo'lgandan xursand bo'lmaydimi? Ha, aytgancha. Tabriklayman ota bo'lganing bilan. Umri bilan, rizqi bilan bergan bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Rohatini ko'rgin do'stim. Umri bilan, rizqi bilan bergan bo'lsin. Ha, uni buni qo'ylaring. Maqsad ko'p. Qanaqa yangi ish bor? Sen uchun chut emas. Bir narsani bir joydan olib, ikkinchi joyga borib berish kerak. Bo'ldi. Nima ekan u narsa? Bu yog'i bizning ishimizga kirmaydi. Mustam. Asabimga tegavermagin. Meni bilasan. To'g'ri. Savol bor joyda men ish qilmayman. Konkretni gapir. Menimcha qandaydir qimmatbaho eksponat. Qo'rqmi? Qora dori emas. Lekin mana shu matoxo'rniki dorini puldan ham ko'proq berishyapti. Shunaqa odamlarni tushunmayman-da. Nega? Arzimaydigan bir tili narsani ko'kliga ko'tarishadi. Shunga umuman tushunmayman. Endi bu bo'lsa ham. Unaqa bo'ladigan bo'lsa muammo yo'q. Hal qilamiz. Bo'ldimi? Hammasi shumi? Yo'q. Eng qizig'ini oxirga olib qo'yganman. Kamila guruhda boshqa ishlamasligini aytayapti. Katta paxan esa o'z-o'zidan yo'qolib qoldi. Shayton olib ketdimi, bilmayman. Na izi, na boshqa narsa. Bu nimasi? 2-3 kun bo'lmaganimga hamma tarqalib ketdimi? Tushunmadim. Kamilani men o'zim hal qilaman. Lekin dadaxonga tushunmadim. Unaqa emas edi. Boylarga mazza. Xohlagan payti istagan ishini qilishadi. Ish tushganda esa yana paydo bo'lib qolishadi. Bunda olib qaraganda paxanni biz bilan ish qolmadi. Mayda pul topish jonga tegdi. Nima qilmoqchisiz? Katta ish qilaylik demoqchiman. Agar biznes deydigan bo'lsangiz, biznesga men yo'qman. Boshimni qotirgim kelmayapti. Qanaqa biznes? Qora yo'l bilan pul topishni aytyapman senga. Bir tanishim bilan gaplashib qo'ydim. Bir ikkita narsa zakaz berdi. Shuni tarlab qo'ysak, normalni soqqa bo'ladi. Nima ish ekan u? Keyin aytaman. Bugungi planni to'ldiraylik.
Agar yo'l unarsa bo'lsa, mana bilasiz-ku. Tayyormi? Kelishdikmi? Gap yo. Jamshid, pul bo'lsa mazza qilib bemalol yashash mumkin. Bu gaping to'g'ri bo'ldi. Tushunyapsanmi? İçemizmi? Qara o'ring. Aha, hozir. Bir ichaylik endi. Mayli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bemor farzandli bo'lganligidan xabardor. Lekin farzandini, qizchasini tan olmayapti. Ko'rishni istamayapti. Voy, bu nima deganingiz, doktor? Shunaqasi ham bo'ladimi? Qizimni ko'rsam bo'ladimi? Ichkariga kirsam bo'ladimi? Bo'ladi. Lekin uning oldiga bunaqa asabiy holatda kirishingizni tavsiya qilmagan bo'lardim. Biroz tinchlanib, keyin kirishingiz mumkin. Men yaxshiman. Men yaxshiman. Axir onasiman, uni ko'rishim kerak. O'zingizni bosing. Men qizimga yomonlik tilamayman-ku. Tushunaman. Bitta kirib chiqaylik, doktor. Ruxsat beraman. Qizingiz juda ham toliqqan. Shuning uchun ortiqcha hissiyotlarga berilmasligimiz kerak. Kelishdikmi? Kelishdik. Xo'p, xo'p, tez chiqam, aytganingizni qilamiz. Xo'p, xo'p, rahmat. Yuring. Yuringchi. Voy qizim, yaxshi bo'lib qoldingmi? Ancha o'zing kelib qoldingmi qizim, tuzumisan? Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Qizim, bugun ko'rinishlaringiz ancha yaxshi. Bolam ham yaxshimi? Qizli bo'lding, biram shirin qiz tug'ding, farishtalarga o'xshaydi ya qizim. Rossa shirin qizaloqing. Keldingmi o'g'lim? Yo'q. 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 Oyjon, o'zini nima o'ldirganim yo'q. Unga umuman yomonligim yo'q. O'zi meni yomon ko'rardi. Men unga hech narsa qilganim yo'q. Oyjon, bo'ldi, bo'ldi. Men unga umuman yomonlik qilganim yo'q. Umuman. O'zi bosdi. Ayting, oyjon, umuman. Nimalar deyapsan? Ayting ularga. Voy, bo'ldi, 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 qiling, tinchlaning. Hech kim senga hech narsa qilmaganmi, bolam? Ha. Hammasi yaxshi. Seni hech kim hech narsa dayblayotgani yo'q. Ha. O'zingiz bo'lsang, hammasi yaxshi. Shunaqa xayollarim mumkin emas. Sen o'ylama qizim hech narsani. Bo'ldi. Qizim. Tinchlan. Bu go'zal deganlari men o'ylagandan ko'ra ancha sirliroq chiqyapti. Ha, lekin hech bir sir maxfiy qolmaydi. Bu yozishmalar orqali yana bir nechta ishni ochib o'rganishimizga to'g'ri keladi. Ha, sandiq ichida sandiq. Bu yozishmalar asosida go'zalga bog'liq odamlarni guruhga bo'lib chiqishimiz kerak deb o'ylayman. Go'zal bilan eng ko'p aloqaga chiqqan odamlarni bugunoq topib so'roq qilishimiz kerak. Mana bu go'zal o'ldirilgan kundagi yozishmalar, asosan Instagramdagilari. Ha. O'zi ham Instagramda yulduz ekan. Undagi yozishmalar meni ham e'tiborimni tortdi. Ayniqsa Nilufar. Yaqinda sizga o'rnimni bo'shatib beradiganga o'xshayman-a? Oshirib yuboryapsiz. Uni bari o'zi-o'zidan ko'rinib turibdi aslida. Mayli. Siz nima desangiz shu. Endi sizga jiddiyroq gapiramiz. To'g'risini aytish kerak. Sizdagi tezkor tahlil juda ham kuchli. Vaholanki, bizning ishimizda hali hech qancha tajriba to'plaganingiz yo'q. Shuning uchun vaqti-vaqti bilan e'tiroflarni to'g'ri qabul qilish ham yaxshi narsa. Xo'p, bu safar maqtovingizni qabul qildim. Endi Nilufarga o'taylik.
U haqda ma'lumotlarni to'plashni boshlasak. Nilufar, Nilufar. Mana o'sha ma'lumotlar. Juda chaqqonsiz. Oshirib yuboryapsiz. Buning bari o'zidan o'zi ko'rinib turgan narsalar. Bo'ldi, bo'ldi. Men hech narsa deganim yo'q. Siz ma'lumotlar bilan yo'l bo'yi tanishib chiqasiz. Hozir esa ketishimiz kerak. Qayerga? Nilufarning uyiga. Siz hujjatlarni olib ortimdan chiqing, men sizni kutib turaman, xo'p? Xo'p. Yig'ishtirib olib chiqing. Xo'p. Voy, o'g'lim keldingmi? Assalomu alaykum. Valaykum assalom, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi keldingmi? Meni onam. Ishlaring yaxshimi? Tuzumsiz, rahmat, rahmat. Voy, buncha chiroyli gula? Ha, bu gullar dunyodagi eng yosh chiroyli buvijon. Voy, rahmat, rahmat, barakat top bola. Chiroyliligini. Rahmat. Oyi, nima ko'zlaringiz mayus, nimadir bo'ldimi? Ha, biz kechasi bilan shu yerda bo'ldik. Kelinni muddatidan oldin ko'zi yoridi. Shunga operatsiya qilishdi. Tushunarli. Nega bitta o'zingiz, Jamshid qani? Jamshid kuni bo'yi shu yerda bo'ldi-da. Hozir bitta ishi bor ekan, bitirib kelaman deb ketdi. Aqida xola ham shu yerda palatada nabiralarni ko'raman deb hozir kirib ketdilar. Ha, yaxshi. Bola yaxshimi? Ha, bola ancha yaxshi. Faqat kelin salmazasi yo'q. Mayli. Siqilmang. Yaxshi bo'lib ketadi. Voy, yaxshi bo'lib qolsin. Faqat siz xavotir olmang. Ha, mayli. Ha, qizchi. O'g'irlik qilmoqchimisan? Yo'q. O'g'irlik yomon narsa. O'g'irlik qilsam, barmoqlarim qiyshayib qoladi. Bilar ekansan, ha? Juda ham aqlli qiz ekansan, ha? Ha. Menga huv anufshigaldni olib bering. Qaysi birini? Huv anunimi? Ha. Mana. Qani ushlachi. Rahmat, amaki. Arzimaydi. Kim bilan kelding bu yerga? Dadam bilan. Qanadi? Bu ana verdi. Yur. Tepaga qarang. Tilingiz chiqaring. Ahvoli yaxshi. Qachon uyga ketsak bo'ladi? Qizingiz fiziologik jihatdan anchagina o'ziga kelib qoldi. Shunga qaramay, mana bugun ham nazoratimizda bo'lishi kerak. Agar muammo paydo bo'lib qolmasa, ertaga yoki indingi albatta uyiga ruxsat beramiz. Rahmat, doktor. Rahmat. Faqat bola juda nimjon. Aynan bolaga ona suti, ona tafti kerak bo'ladi. Yangi tug'ilgan chaqaloqni uzoq vaqt suniy oziqlantirish mumkin emas. Shuning uchun ona bola munosabatlarini ta'minlovchi sharoitlar qilib berishingiz kerak bo'ladi. Albatta, aytganingizdek qilamiz. Tezroq tuzalib ketsinlar. Rahmat. Mayli, xo'p, mayli. Rahmat. Quda, sizlar bu yoqqa ortiqcha kelib ovora bo'lmasanglar ham bo'lardi. Voy. Bu nima deganingiz? Axir bu meni kelinim-ku? Bu sizi keliniz bo'lsa, bu mana qizim. Mana, oldingisiga o'xshab buni ham o'ldirib qutulmoqchimisizlar? Voy! Og'zingizga qarab gapiring, bu nima deganingiz? Buni jinni qilganingizlarni o'zi ham yetadi. Navaram bilan buni olib ketishni xohlamasanglar, men o'zim olib ketaman buni, niyatingizlar bo'lmasa. Voy, tavba qildim, o'ylab gapiring gapingizni. Tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Nima qilyapsizlar? Nima ishoqin qilyapsizlar? Va alaykum assalom, kiyov bola. Siz o'zingiz bilan o'zingiz ovora bo'lib yuring. Bu yerda nima bo'layotganini mendan emas, qizimni qotillikda ayblagan akangizdan so'rang. Onangizdan so'rang, faqat mendan so'ramang. Oyi, og'izga qarab gapiring. O'ylab gapirsangizchi. Mani gapim shu, qizim bilan navaramni o'zim olib ketaman, o'zim qarayman. Voy, o'zingizni bosib oling, o'ylab gapiring gapingizni. Sizlarga berib qo'yadigan qizim yo'q. Voy, tavba qildim.
Bu yerde nima bo'lyapti? Shovqin-suron qilmanglar. Atrofdagi bemorlarga tinchlik kerak. Iltimos chiqib ketinglar. Mana emas, mana bularni chiqarib yuborish kerak bu yerdan. Bir kishi qolsin. Oyi, men doktor oldida bo'laman. To'xta bolam. Uzunmi qizim? O'tiring. Assalomu alaykum, doktor. Yaxshimisiz? Rahmat. Va alaykum assalom. Keling, Jamshidjon. Men xotinim ahvoli haqida bilmoqchi edim. To'g'risini aytsam, Jamshidbek, boyagina qaynonangiz bilan gaplashgandik. Oilaviy munosabatlaringizga aralashkim yo'q. Lekin shifokor sifatida bemor haqida o'ylashga haqliman. Ularni sog'ligini yaqinlaridan kam o'ylashga haqqim yo'q. Shifokor sifatida bemorlarim haqida o'ylashga majburman. Shuning uchun Nodiraxonni qaynonangiz bilan ketgani ma'qul bo'larmidi? Hech bo'lmaganda chillas chiqquncha. Endi albatta buni o'zlaringiz kelishib hal qilasizlar. Doktor. Nima bo'lsa ham, xotinim bilan bolam o'zim olib ketaman. Siz ham to'g'ri tushunaman. Lekin oilamiz muammosiga siz aralashmaganingiz ma'qul. Gap aralashish, aralashmaslikda emas. Hozirgi holatda xotiningizning ahvolini yaxshilash haqida o'ylayapmiz. Birinchi tug'ruqni operatsiya yo'li bilan muddatdan oldin bo'lishi ona organizmidagi gormonal o'zgarishlar psixologik jihatdan xotiningiz ona bo'lishga tayyor emasligi. Bularning hammasi oilaviy muhit ta'sirida bo'lgan. Ayolingizdagi ruhiy tanglik juda kuchli bo'lib, unga nisbatan nazoratni kuchaytirish kerak. Ruhiy madad berishlari kerak. Aks holda depressiya og'ir holatlarga olib kelishi mumkin. Psixopatik holatlar vujudga kelishi mumkin. Agar shularni hammasini hisobga olib, xotiningiz va bolangizga ham g'amxo'rlik qilishga, uni depressiya holatidan olib chiqishga qurbingiz yetsa, mayli, o'zingiz bilan olib ketishingiz mumkin. Alo. Bola? Ha, oya qattasiz. Voy, men uyga kelgandim. Ertaga Nodirani kasalxonadan olib chiqamiz. Shunga bir ikkita narsalarni tayyorlay degandim. Oya. Ha? Siz bu narsalarga shoshmay turing. O'zim ham hozir uyga boraman. Xo'p, bola. Xo'p, kela qol. Oya. Ha? Eshitaman. Nima gap o'zi? Haligi nevarangizni ismini nima deb qo'ymoqchisiz? Bilmasa, o'zing nima deysan? Shuni birato'la shu yerda hal qilib ketay demoqchi edim. Shuni o'ylayverib boshim qotdi. O'zing nima deb o'ylaysan? Bilmasam. Shodiya yoki Shodmona qo'ysak nima deysan? Senga qaysi biri ma'qul? Bilmadim, oyi. Bittasini ayting. Birinchi nevaram bo'lsa
chiroyli ism qo'yishimiz kerak. Menimcha menga Shodmona ma'qulroq deyman. Xo'p. Bo'pti. Xo'p. Shunaqa deb yozdiraman bo'lmasa. Mayli bolam, xo'p. Xo'p, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Men qizimning hujjatlarini to'g'irlamoqchi edim. Unda siz bilan onasining hujjatlari kerak bo'ladi. Mana. Hozir bir daqiqa kutib turing. Qiz bolani bunaqa uzoq kuttirish yaxshi emas. Alimova, siz uchrashuvga emas, tergovga keldingiz. Tushunarli. Mana men tayyorman. Istagan mavzuingizda savol berishingiz mumkin. Mavzu Go'zal Shodiyeva. Kim bo'lasiz unga? Mijozim. Ishxonamga tez-tez kelib turardi. Shunchaki mijozga o'xshamaydi-ku. Men haqimda ancha o'rganib chiqqan ko'rinasiz. Xo'p, mayli. Hammasini sizga ochiq oydin aytaman. Xo'sh. U bilan ishxonamda tanishganmiz. Nima qimmat bo'lsa, shunga qiziqardi. Shuning uchun tez chiqishib ketganmiz. Meni biznesim bor. Turkiyadan kiyim-kechak olib kelaman. Olib kelgan tovarlarimdan 30-40% ni u olardi. Keyin u ham biznesga qiziqib qoldi. Menga shirik bo'lishni xohladi. Men yo'q demadim, qarz so'radi, berdim. Lekin olib kelgan tovarlarimni sotish o'rniga o'ziga ishlataverdi. Eri borda, unga ishonadi. Xullas. Qarzlar ko'payib ketdi. Men uni so'ray boshladim. O'zini olib qochavergach, boshqacha yo'l tutishga majbur bo'ldim. O'sha pullar uchun unga o'ldiraman deb tahdid qildingizmi? Aytgan bo'lsam aytgandirman. Xo'sh, bu bilan men o'ldirgan bo'lib qolamanmi? Juda kulgili. Uni o'ldirib nima qilaman? Shunchaki qo'rqitdim xolos. O'sha qo'rqitish uslubingiz ish berdimi? Pullaringizni qaytarib oldingizmi? Ma'lum bir qismini. Qolganichi? U bilan pachakilashib o'tirgim kelmadi. Nasiya devordim. Qo'l ochiqman deng. Ko'ngli ham ochiq deb yozing. Sizga ruxsat, Alimova. Yana savol tug'ilsa chaqirishimiz mumkin. Agar qotil siz bo'lmasangiz, bizga qotilni topishda yordam berasiz degan umiddamiz. Sizga meni yordamim tegsa, o'zimni juda ham baxtiyor his qilardim. Ketishingiz mumkin. Thank you.
Ana. Esindami? Bolaligingda ham xafa bo'lsang, xuddi shunaqa qilarding. Hech kim bilan gaplashmasding. Rahmatli dadinam, xuddi shunaqa edilar. O'zisan, dadangga o'xshaysan. Og'ir, bosiqsan. Menga o'xshab, tez qaror qabul qilmaysan. Men shu xislatim bilan ko'p senga azob berdim, bolam. Meni hammasi uchun kechir. Dading rahmatli ham. O'n to'g'lim bo'lsa ham shu Nodirani o'rni boshqacha deb maqtardilar seni. Akalaring ham rossa seni yaxshi ko'rishadi. Qiz farzand oilaga baraka bo'ladi. Insonga bu dunyoda berilgan eng katta bebaho ne'mat bu farzand bo'ladi. Undan yuz o'girma bolam. Voy, muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, ammajonisi. Va alaykum assalom. Rahmat, rahmat. Yaxshimisizlar? Rahmat. Assalomu alaykum. Voy, Nodira qizim, asal qizim. Yotavur, yotavur. Keling, o'tiryapmasi? Shu yerga o'tira qoling. Ilohomin, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Chaqalog'imiz katta qiz bo'lsin. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Yaxshimisizlar? Tuzumsizlar? Onashim, qalaysan? Yaxshi. Ancha tuzik bo'lib qoldingmi? Mani kichkina onashim qani? Narigi xonada beshikda uxlab yotibdi. Ha. Oy, amma labi, uyqum kelyapti. Xo'p, xo'p, xo'p. Xo'p. Ma onashimni ko'rib kelay bo'lmasam. Maylimi? Tuni bilan onasiga xarxasha qilib, endi uxlaydilar-da endi. Mayli. Yura qoling, ammasi. Yotib damingni ol. Har kuni shu ahvol. Palonchi yerga tegibdi, pismadonchiga sovchi kelibdi. Oyjon, sizning boshqa gapingiz yo'qmi? Yo'q, boshqa gapi bilmayman. Rahmatli dadinam seni to'yini ko'ra olmay o'tib ketdilar. Menga ham shuni ravo ko'ryapsanmi? Yig'lamang, oyi, arazi yurmang. Sizni bu gaplaringizdan xuddi mana shu yuzga sig'mayotgandek his qilaman o'zimni, oyijon. Nega unaqa deysan, qizim? Mana o'qiyman deding, o'qiding, ishlayman deding, ishlayapsan. Sen ham endi to'yingni, orzu-havasingni ko'ray deyman-da, qizim. Yo, bitta qizimni boshimga yostiq qilishim kerakmi? Kelayotgan sovchilardan bittasiga mayli deganda, qizim. Yoqmasa o'zimni majburlamayman-ku, oyijon. Erkak kishini o'zi nima-yu, uni yoqdi-yoqmadisi nima, qizim? Oyijon, gapirgan gapingizni qarang siz. Kecha bitta yaxshi oiladan sovchi keldi. Lobarxolin tanirkan, rosa maqtadi. Oysi ham yaxshi ekan. O'zi yaxshi bola ekan. Shularni bir man surishtiring, rosa maqtadi. Nima deysan, qizim? Bo'ldi, surishtiring. Kergan yaxshilab, keyin bir amallab to'yimi qilingda, keyin xursand bo'lib o'tiring, xo'p oyijon? Voy, o'zim ona qizim.
Qayerga singlim? Shahar ichki ishlar bo'limiga. 5000. 8000 qiling. Voy, uncha uzoq emas-ku. 5000 beraman. Ha, mayli, o'tiring. Rahmat. O'sha joyda ishlaysizmi? Yo'q, ishlamayman. Ko'rinishingizdan talabaga o'xshaysiz. Ha, talabaman deyish qiyinmi sizga? Yo'q, qiyin emas. Ammo menga ortiqcha savol-javoblar yoqmaydi. Ayniqsa taksida. Nega to'xtadingiz? Siz bilan o'zimizni tilda gaplashishga to'g'ri keladi. Sabinaxon. Tushunmadim. Ismimni qayerdan bilasiz? Nafaqat ismingizni. Balki xastoyingiz. Xotinini malayiga aylangan akangizni va joningizni ortiq yaxshi ko'radigan 8 yoshli jiyaningizni ham yaxshi bilaman. Hali yosh ekansiz. Siz bunaqa ishlardan ko'ra pishiriq kurslariga boring. Tikuvchilik qiling, bo'lmasa har narsa bo'lishi mumkin. Yana kim biladi? Kimni odamsiz? Nima istaysiz mendan? Men senga g'amxo'rlik qilayotgan bir akangman. Tinchgina o'qishingni o'qib yurgin. Bo'lmasa oilangdagilar haqida doim xavotir olib yurishingga to'g'ri keladi. Jiyaning bor. Maktabdan qaytishida uyni topolmay yo'qolib qolishi mumkin. Yoki oying yurak tabletkasini ichaman deb boshqa dorini ichib olishi mumkin. Yoki akang. Yo'q, iltimos bunday demang. Menimcha bir-birimizni yaxshi tushundik-a? Sabinaxon, yaxshi o'zingizni uyingizga tashlab qo'yaman. Oila davrasida jamoa jam bo'lib o'tirishga nima yetsin? Shunday emasmi? Rahmatli kelinni qotili hali ham topilmadi. Voy, Malika. Bu yerda nima qilyapsan? Mani narsalarimga tegishni bas qil demaganmidim senga, a? Tushunmadim. Bu yana nimasi? Majbur bo'ldim, Jamshidboy.